O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 13-apreldagi byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 50-72 sonli qaror ijrosini ta'minlash maqsadida bizning Xiva shahrimizda ham bir qator ishlar amalga oshirildi. Jumladan Xiva shahar Guli Rayxon mahallasi Boston ko'chasidagi yo'llarni ta'mirlash bo'yicha fuqaro Sattorov Xudoyberdi tomonidan taklif qoldirilgan edi. Ovoz berish yakunlari bo'yicha 1139 ovoz to'plagan holda ushbu taklif ham g'olib bo'lib, ko'chaning 3715 metr qismini shpes qoplamasi bilan ta'mirlash uchun fuqarolar tashabbusi jamg'armasidan 684 million so'm mablag' ajratilgan edi. O'tkazilgan tender savdolarida Xiva halol savdo mas'uliyati cheklangan jamiyat g'olib bo'lib, bugungi kunda ushbu ishlar yakunlanish arafasida. Mahalla ahli bu ishlardan nihoyatda xursand. Shu bilan birga fuqarolarimizdan tashabbusli byudjet loyihalarida faol ishtirok etib, shahrimizning yanada obod bo'lishida o'z hissasini qo'shishlariga chorlab qolamiz. Sizning ovozingiz shahrimizdagi o'zgarishlarga sababchi bo'lishi mumkin. Tashabbusli byudjetlashtirish jarayonining qolgan g'olib takliflari bo'yicha ma'lumotlarni yoritib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting.